Mana bugün Zilola Ashula Varaqs xalq ansambli mashg'ulotidan lavhalarni e'tiboringizga havola qilamiz. Ommasani fursatdan foydalanib bugun yurtimizdagi barcha ichki ishlar xodimlari bayram kuni bilan jamoamiz mana shu Otar tuman madaniyat xodimlari shu ansambl jamoasi nomidan tabriklaymiz. Albatta mana shu tumanimizdagi ichki ishlar boshlig'i Murojaq Quz boshchiligidagi barcha mana shu xodimlarni bugungi bayramlarni tabriklab ozgina bir qo'shiq ijro qilib beramiz. Albatta bayram tuhfasi mana shu bizning madaniyat xodimlari nomidan. Bu yo'lning baxtiyonlari Qizmiriston.